Ha, bu Ochiqlaman. barakamiz barakasi bor joylarda juda ajoyib. Buni baraka mozor deyishib Qo'yib yuboraman. Bekorga aytishmaganda, mana idish tovoqlar serobligini qarang, barakaliligini qarang. Arzonligini qarang bu yerda. Xilma-xil, kuniga yangi xil kelaveradi ekan. Eh, hunarmandlarni qo'liga ham rahmat, o'ziga rahmat. Sotuvchilarimiz mana zo'rg'a orasidan yuradi. Shunaqa katta tovarki, shunaqa ko'p. Xaridor ham o'shanga yarasha. Ha, shu mana Rishton tumani, Ha? Bo'ston qishlog'i. Farg'ona viloyati Rishton tumani, Bo'ston qishlog'i, Baraka mozor nuqtasi. Dunyoni idish tovog'i bor. Gultuvak deysizmi, haykalchalar deysizmi, o'yinchoqlar deysizmi, hammasi hunarmandlar. Eh, otasiga rahmat. Bir-biridan go'zal. Keling. Ancha подписчик lar. Judayam arzon haqiqatdan. Judayam arzon. Judayam go'zal manzara. Eh. Eh, otasiga rahmat. Ana, tirlik turlaylaklar. Bahorda yana ham ajoyib ko'rinadi ekan bular. Eh. Judayam arzon narsalar. O'zi Mana mehmonlar kamazlab olib ketishyapti. Qishloqdagi Aylanib shahar. keling. Rishton tuman, Farg'ona viloyati Rishton tumani, Bo'ston qishlog'i, Baraka mozor qishlog'i.